Assalomu alaykum. Kimsiz? O'quvchingiz Husniddinovman. Keling. O'shanda san odam bo'lmaysan, bo'lmaysan deb hammani oldida sharmanda qilgan o'quvchingiz bo'laman. Gapingizni teskarisi bo'ldi. Rosa katta odam bo'lib ketdim. Ko'rdingizmi? O'ziyam judayam sho'x eding-da, bolam. Urushib turmasa bo'lmasdi. O'shanda mani urush emas, rosa savalashingiz kerak edi, ustoz. Voy. Shu aql vaqliroq kirgan bo'larmidi? Men bu erishgan narsalarimga vaqliroq erishgan bo'larmidim, ustoz? E, basharing qurmasin sani. Shunaqa demaysanmi? Qo'rqitib yubording-ku. Syurpriz qilmoqchi edim. Qo'rqitib yubordim shekilli. Ey, syurpriz qilmoqchi edik degin. Ya ha, mana o'zingiz o'qitgan sho'x B sinfi bolalari. Assalomu alaykum, ustoz. Va Assalomu alaykum, ustoz. Voy, Zokirov. Zokirov. Xolmurodov. Xolmurodov. O'sha payt ham kechga qolardi, hozir ham kech kelishdi. Kellaring. Kelinglar. Ustoz, bu maktab ham o'zgarib ketibdi. Ha, davlatimizga rahmat, baraka topishsin. Judayam chiroyli qilib ta'mirlab berishdi. Mana bu partalarchi qalay? Partalarni o'tgan hafta kimdir maktabimizga hadya qilib ketibdi. Kimligini bilolmayapmiz. Mana shunaqangi partalarni o'zimiz ishlab chiqaramiz. Shunaqa katta odam bo'lib ketdinglarmi? Martabanglar bundan ham ulug' bo'lsin. Rahmat. Maktab paytini juda ham sog'inganmiz. Iltimos, orqa partada jim kuzatib o'tirsak maylimi? Voy, mayli bolalarim, faqat to'polon qilish yo'q. Xo'p bo'ladi, xo'p. Rahmat, ustoz. Rahmat. Arzimaydi. Assalomu alaykum, ustoz. Bu qaysi o'quvchi? Ay, yo'q, yo'q, men sizni o'quvchingiz emasman. Men o'sha paytda A sinfda o'qiganman-da. Просто bizning bolalar вообще yig'ilmayapti-da, boru. O'shanga B sinfga qo'shilib bir maktab paytlarini eslasam maylimi? Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larini.